Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Ahsan Agency YouTube kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlarga qanday qilib sifatli rasmlarni osongina topish mumkin bo'lgan 3 ta ajoyib sayt haqida ma'lumot beraman. Demak, boshladik. Sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan birinchi saytim unsplash.com deb nomlanadi. Mana unsplash.com saytining interfeysi. Ushbu sayt dizaynerlar o'rtasida eng ko'p ishlatiladigan, eng keng tarqalgan sayt hisoblanadi. Hattoki Figma, Photoshop yoki Trello kabi dasturlardan chiqmagan holatda ham unsplash.com saytidan foydalanish mumkin, chunki ushbu dasturlarda bu saytning plaginlari yaratilgan va o'sha plaginlardan bemalol foydalanib kelinmoqda. Unsplash.com sayti juda katta omborga ega va keng miqyosda qo'llaniladigan sayt va juda ham oson, foydalanish juda ham oson va qulay. Ya'niki bu yerda turli xil mana ko'rib turganingizdek fashion, film, food, drink, health, wellness, nature, people ya'ni kategoriyalar mavjud. Xohlasangiz istagan bitta kategoriyani tanlab, o'sha kategoriyaga taalluqli bo'lgan suratni tanlab undan foydalanishingiz mumkin yoki bo'lmasa siz ma'lum bir aniq bir suratni qidirayotgan bo'lsangiz, misol uchun balloon deymiz, ya'niki havo shari. Sizga havo shari kerak. Mana ko'rib turganingizdek 359 ta demakki havo shariga taalluqli bo'lgan suratlarni chiqarib berdi. Mana ko'rib turibsiz. Unsplash.comda yana bitta ajoyib bir imkoniyati bor. Misol uchun siz mana bu suratni tanladingiz va ushbu suratni sichqonchamizning o'ng tomonini bosib, ya'niki ushbu suratni kodini olasiz, ya'niki silkasini kopировать o'rali kartinku va olib mana bu yerga, ya'niki visual search ga bosib, shu yerga aynan o'ralini kiriting deyapti. Ya'niki silkani kiritib, suratni silkasini kiritsangiz, sizga aynan xuddi shu suratga eng o'xshash bo'lgan suratlarni qidirib topib beradi sayt. Misol uchun mana 363 ta shunaqa suratlarni topib berdi. Endi siz ma'lum bir suratni tanladingiz. Misol uchun sizga mana bu surat kerak. Siz shu suratni istagan formatingizda yuklab olishingiz mumkin. Ya'niki small 640 ta 852 piksel yoki medium 1920 ga 2558, large 2400 ga 3198 va suratni original sayzi, ya'niki shakli 3073 ga 4095 piksel istagan formatingizni tanlab, ushbu formatda saytdan bepul yuklab olishingiz mumkin. Bemalol foydalaning. Biz ko'rib o'tadigan ikkinchi sayt pexels.com deb nomlanadi. Pexels.com ham unsplash.com ga o'xshagan juda katta omborga, bazaga ega bo'lgan sayt hisoblanadi. Bu saytning ham plaginlari mavjud. O'sha istalgan o'sha Figma yoki bo'lmasa Photoshopga yoki boshqa dasturlarga ham saytni sketch uchun ham plaginlari mavjud va bundan tashqari pexels.com da siz nafaqat suratlarni, balki stok videolarni ham topishingiz mumkin. Mana video kategoriyasiga o'tdim. Mana siz istagan turdagi videolarni ham topishingiz mumkin. Misol uchun men bu yerda animals dedim. Mana hayvonlarga taalluqli bo'lgan mana stok videolar chiqyapti. Siz ushbu videoni tanlab istagancha foydalanishingiz mumkin. Stok video, ya'niki sizga hech qanday jaloba ya'niki e'tiroz tushmaydi. Hop, mana animalsni belgilagandim. Menga 55 mingdan ortiq surat va 10 mingdan ortiq videolarni topib berdi. Endi biz mana bu yerdan razmerni belgilashimiz mumkin. Yoki video 4K, Full HD yoki HD formatda bo'lishi mumkin yoki uni gorizontal, vertikal yoki kvadrat holatini tanlashimiz mumkin. Fotoda ham xuddi shunday. Ya'niki fotoda ham biz fotoni demakki razmerini va uni gorizontal, vertikal shakldagisini va albatta rangini ham tanlashimiz mumkin. Mana bu yerda o'zini maxsus ranglari bor, lekin siz mana bu yerga rang kodini kiritib, o'zingizga kerakli bo'lgan o'sha rangdagi misol uchun FFFF mana oq rang kodini kiritdim. Menga imkon qadar oq rang qatnashgan suratlarni topib berishga harakat qiladi. Mana oq. Hammasida oq bor deyarli. Pexels.com sayti ham juda qulay, foydalanishingiz uchun juda ham kerakli bo'lgan sayt hisoblanadi. Bemalol kirib foydalanishingiz mumkin. Sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan 3-saytim bu pixabay.com sayti.
Nima uchun men ushbu saytni eng oxirgi bo'lib namoyish qilyapman? Chunki bu sayt avvalgi sizlarga ko'rsatgan unsplash.com, pexels.com saytlaridan ham kengroq, kattaroq omborga ega va imkoniyatlarga ega bo'lgan sayt hisoblanadi. Bu yerdan biz suratlarni, misol uchun gorizontal yoki vertikal shaklni yoki bo'lmasa istagan kategoriyamizni topishimiz mumkin yoki size xohlagan o'lchamimizni bu yerga yozib, tanlashimiz mumkin yoki rangini tanlashimiz mumkin. Black and white ni belgilasak bizga oq yoki qora fondagi orqa foni shunaqa bo'lgan suratlarni topib beradi. Agar biz transparent ni belgilasak orqa foni bo'sh bo'lgan, orqa foni yo'q bo'lgan suratlarni topib beradi. Mana ko'ryapsiz, saytda 12252 ta sahifa bor. Bu sahifani o'zi har bitta sahifada albatta kamida 30 ta yoki 40 ta surat mavjud. Pexels.com da nafaqat rasmlar, balki vektor grafikalar, illyustratsiyalar, videolar, musiqalar va ovoz effektlari ham mavjud. Misol uchun ovoz effektlari bo'limiga o'tamizda, misol uchun biz bird, ya'niki bizga qushlarning ovozi kerak. Mana bu yerdan biz tanlashimiz mumkin. 30 sekundgacha, 30 sekunddan 2 daqiqagacha, 4 daqiqagacha, 8 daqiqagacha va 8 daqiqadan ko'p bo'lgan, demakki oraliqdagi ovoz effektlarini topib beradi. Misol uchun biz mana buni eshitib ko'ramiz. Mana 1 daqiqa 40 soniya ekan yoki 15 soniya ekan. Demakki, istaganimizni tanlab yuklab olishimiz mumkin. Agar biz ushbu ovoz effektlarini YouTube'da ishlatsak, bizga strike tushmaydi, chunki bular demakki no copyright bo'lgan stok ovoz effektlari hisoblanadi. Demak, ortga qaytamiz. Biz mana shu suratni tanladik. Suratni qanday yuklab olamiz? Free download turibdi. Bizga 4 xil formatda beradi. Eng katta format 6000 4000 pixels, demakki kattaligidagi. Bu juda ham sifatli degani. Demakki, aytgandek, avvalgi saytda pexels.com da ham buni ko'rsatmabman. Qanday qilib demakki razmerni, mana bu suratni tanlaganingizdan keyin bu yerda mana rasmlar chiqadi. Bu yerda ham eng katta format 4608 ga 3456. Bu ham juda sifatli degani. Men o'zim mana shu pexels.com dan va pixabaydan, ko'proq pixabaydan foydalanaman. YouTube videolarimda ham aynan mana shu pixabaydagi stokoviy videolardan, ovoz effektlaridan va suratlardan keng foydalanaman. Sizlar ham bemalol foydalanishingiz mumkin. Agar sizlarga ushbu videoda bergan ma'lumotlarim foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosing, uni do'stlaringizga ham ulashing, chunki biz yanada ko'proq o'quvchilar to'plansa, bundanda qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni, videolarni tayyorlashni niyat qilganmiz. Xayr, sog' bo'ling.